Bolalik yillarning bo'lmasa bo'lmaslaridan biri bu 62 raqamidan quyon rasmini chizishdir. Menimcha buni bilmagan odamning o'zi bo'lmasa kerak. Xo'p, raqamlar va qaymoq rasmlarining bir-biriga bog'liqligi faqat 62 raqamdan quyon chizishdan iboratmi? Albatta unday emas. Bugun biz videomizda 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlardan qanday rasmlar chizishimiz mumkinligini ko'rib chiqamiz. Videomizni boshlamasdan oldin kichik bir eslatma. Bunday videolarning davomi uchun videomizga like bosish orqali bizni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Oldindan rahmat. Birinchi raqam. Biz videomizni birinchi raqamdan boshlaymiz. İlk boshida qaraganingizda bu faqat bir raqamidan iborat. Videoda ko'rib turganingizdek, osonlik bilan bir raqamidan qush rasmini chizib olishingiz mumkin. İkinci raqam. Aslida 2 raqami bilan chizishimiz mumkin bo'lgan juda ko'plab narsalar mavjud. Ammo bugun biz 2 raqamidan qanday qilib sichqoncha rasmini chizishimiz mumkinligini ko'rib chiqamiz. Marhamat, tomosha qiling. Uchinchi raqam. 3 deganingizda suzayotgan baliqingiz bo'lishi mumkin. Baliq rasmini chizishning qanchalik osonligini bir ko'ring. Bonus sifatida 3 raqamidan quyon rasmining chizilishini ham ko'rib chiqishingiz mumkin. 4-chi raqam. Agar siz qush rasmini chizishni xohlasangiz, unda 4 raqamdan foydalanishingiz mumkin. Siz raqamlardan ko'plab qushlar rasmini chizishingiz mumkin. Misol uchun siz 4 raqamidan uzun tumshuqli qushni yasashingiz mumkin. Agar siz qush emas, boshqa hayvon rasmini chizishni xohlasangiz, videomizni izlashda davom eting. Beshinchi raqam. Ko'plab odamlar 5 raqamini omad keltiradi deb hisoblashadi. Agar yaxshilab o'ylaydigan bo'lsak, 5 raqamidan hatto kenguruni ham chizishimiz mumkin. Bo'lishi mumkin emas demang. Albatta mumkin. Marhamat, tomosha qiling. Oltinchi raqam. Xo'sh, bu 6 raqamdan qaysi hayvonni chizishimiz mumkin? Bir taxmin qilib ko'ringchi. Topa oldingizmi? Agar topa olmagan bo'lsangiz, o'zim aytaman. Bu 6 raqamidan ajoyib bir baliq rasmini chizsak bo'ladi.
7-chi raqam. 7 raqami barchamiz yaxshi ko'radigan raqamlardan biri. Siz bu raqam bilan juda oddiy tarzda ot rasmini chizishingiz mumkin. Videoni tomosha qilganingizdan so'ng, buning qanchalik mantiqli ekanligini o'zingiz ko'rasiz. Sakkizinchi raqam. Sakkiz raqami bilan chiza olishingiz mumkin bo'lgan ko'plab hayvon rasmlari bo'lishi mumkin. Ammo biz sizga barchaga sevimli bo'lgan uy hayvonlardan biri bo'lgan mushukcha rasmini chizishni ko'rsatamiz. Toqqizinchi raqam. Toqqiz raqamdan ham hayvon rasmini chizish mumkinligini bilarmidingiz? Bu raqam orqali siz qushni ham, baliqni ham osongina chizib olishingiz mumkin. Onuncu raqam. Va nihoyat eng oxirgi sonimizga ham yetib keldik. 10 raqami yordamida siz xohlagan rangga bo'yashingiz mumkin bo'lgan xorosning rasmini chizishingiz mumkin. Qanday chizilishini ko'rganingizdan keyin unchalik ham qiyin emasligiga ishonch hosil qilasiz. Mana videomizning oxiriga ham yetib keldik. Videomiz davomida sonlar yordamida chizilgan rasmlardan qaysi biri sizga ko'proq yoqdi? Javobingizni kommentariyada yozib qoldiring. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta like tugmachasini bosib qo'yishni va bir-biridan ajoyib va qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.